بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي بس حضرات مزنا خاطر لارنا تكلش وشون وكشنا لارنا ينا دوام su yo'g'ida tayammum qabilida ish tutish uchun hazratimizdan bizga ilmiy meros bo'lib qolgan ruhiy tarbiya kitobidan ba'zi bir o'zimiz tushungan narsalarni sizlarga ham ulashish taqdim qilish uchun bu suhbatimizni boshlamoqchimiz alloh subhana va taoloni o'zidan yordam va ko'mak istagan holatda bu ishni boshlaymiz bismillahi rohmanir rohim muqaddima bandalarini nafslarini poklashga va axloqlarini sayqallashga undagan haq taologa bitmas tuganmas hamdu sanolar bo'lsin va ummatlariga nafsni poklashda o'rnak bo'lgan va albatta sen buyuk xulqdasan deya madh qilgan payg'ambarimiz muhammad mustafoga batamom hamda mukammal salotu salomlar bo'lsin alloh taoloning oxirgi va mukammal qiyomatgacha boqiy qoluvchi barcha zamonlar va makonlarga xos insoniyatni ikki dunyo saodatiga yetaklovchi islom dini insonning jismiga ham ruhiga ham alohida ahamiyat qaratadi islom insonning jismoniy tarbiyasiga ham ruhiy tarbiyasiga ham alohida e'tibor beradi qur'oni karim oyatlari va rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida mazkur ikki jihat xususida o'ziga xos ta'limotlar kelgan diniy vazifalarning jismoniy amallar ila zohir bo'ladigan qismi shariat deb atalib uning tafsilotlarini fiq ilmi qur'oni karim va sunnat asosida bayon qilib beradi dinimizning ruhiy ma'naviy va axloq odobga oid ta'limotlarini ruhiy tarbiya ilmi qur'oni karim va sunnat asosida bayon qilib beradi ruhiy ma'naviy qism tazkiyatun nafs nafsni poklash deb atalib banda mo'minlarning nafslarida yaxshi shaxsiyatlarda fazilatlarni kasb qildirish va ularni razolatlardan xoli qilish haqida so'z boradi bu borada nafs so'zi bilan birga qalb ruh deb ataladigan ma'nolar ham katta ahamiyat kasb etadi nafsni poklash iborasi o'rniga qalbni poklash yoki ruhni poklash iboralari ishlatilishi ham mumkin qalb rabboniy ruhoniy va latif narsa bo'lib u insonning mohiyatini namoyon qiladi idrok bilim va ma'rifat ham xitob itob iqob va talab ham undandir ruh biluvchi va idrok qiluvchi latif narsadir uning haqiqatini alloh taolodan o'zga hech kim bilmaydi nafs insondagi g'azab va shahvatni ifoda etuvchi so'zdir ha nafs deganda ko'proq yomon sifatlarni o'zida jamlovchi narsa ko'zda tutiladi mazkur uch narsa orasida nozik farqlar bo'lsa ham poklash ma'nosi qo'shilganda deyarli bir xil ma'no qo'llaniladi ammo qur'oni karimda nafsni poklash haqida ko'p so'z ketgani uchun qalb ruh so'zlaridan ko'ra aynan nafs so'zini ishlatish keng tarqalib qolgan axloq odobga tegishli qism tahzibi axloq axloqni sayqallash deb atalib unda mu'minlarning axloq va odoblariga tegishli ta'limotlarni o'rganish va ularga amal qilish yo'lga qo'yiladi nafsni poklash va axloqni sayqallash dunyodagi eng muhim ishlardan sanaladi bu muhim ishga dinimizda alohida e'tibor berilgan musulmon ummatining avvalgi avlodlari ushbu vazifani sharaf bilan ado etib kelganlari barchaga ma'lum shuningdek bu muhim ish turli sabablarga ko'ra gohida tanazzulga yuz tutishi ham mumkin alloh taologa hamlar bo'lsinki musulmonlar ichida mazkur ishdagi tanazzulga qarshi kurashga beg'l bog'laganlar har bir davrda topilib turgan asrlar osha ruhiy tarbiya ustozlari va ulamolarimiz nafsni poklash va axloqni sayqallashga alohida e'tibor berib yondashib kelmoqdalar alloh taoloning yolg'iz o'zidan iltijo qilib yordam va tavfiq so'ragan holda boshlayotgan ushbu kamtarona urinishni mazkur ulug'lar yozgan ruhiy tarbiya dasturxoni chetida chaqirilmagan mehmon bo'lish deya qabul etgaysiz kelajak satrlarda biror foydali narsa topsangiz robbimizning marhamatidan kamchilik va nuqsonlar bo'lsa kamina xodimingizdan deb bilgaysiz mana shu uh, ruhiy tarbiya kitobining birinchi jildini muqaddimasida E, ustozimiz olloh rahmat qilsin o'zlarini e, bu urinishlarini juda kamtarlik bilan kamtarona holatda baholab bunga nihoyatda ahamiyatli e, mavzularni kiritganliklarini bayon qilyaptilar biz bunga qisqaroq qilib sharh e, beramiz e, bu to'g'ridan to'g'ri tasavvuf ilmi Iı, tasavuf ilmiki avvalda faqat qur'on ilmi va sunnat ilmi, ilmi bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida ham u kishidan keyin xulafoi roshidiylar davrida ham ulardan keyingi sahobalar davrida ham shu ma'no o'zini ifodasini faqat qur'oni karim va sunnati mutahharani tushunish bilan o'z ifodasini topgan zamon biroz nubuvat vaqtidan uzoqlashishligi sababli odamlar mana shu ma'nolarni tushunishni biroz sayozroq tushunishni boshlashgan va uni chuqur fahm idrok etishdan uzoqlashganligi sababli keyin asta sekinlik bilan tobeinlar va taba tobeinlar davrida bu quron va sunnat ilmiga qo'shimcha tarzda boshqa ilmlar asta sekinlik bilan kirib kela boshladi tashqaridan kirib kelgani yo'q balki shu qur'onning o'zidan va sunnatning o'zidan chiqib keldi xolos shu o'rinda bir narsani aytib o'tishni o'zimizga lozim deb bilamiz ulamolar o'rtasida bahs bo'lib o'tganda shunga juda chiroyli tarzda javob berishgan sahobalar davrida ikkita ilm bo'lgan qur'on ilmi va sunnat ilmi keyingilar davrida esa ilmlar ko'payib ketdi yil zamon o'tgan sari ilmlar ko'payib boraverdi va tabiiyki o'sha har bir ilmga yuzlab minglab kitoblar ta'lif etila boshladi demakki mantiqan o'ylab qaraydigan bo'lsak sahobalarning ilmi ko'pmi yoki keyingi davrlarda bir necha yuz yillardan keyin o'tib minglab minglab jild kitoblarni e, ham o'qigan ham yodlagan kishilarning ilmi ko'pmi degan savolga muhaqqiq ulamolarimiz ajoyib tarzda javob berishadi ilm aslida qur'oni karimda va sunnati mutoharada joylashgan sahobalarda qol olloh va qola rasuluhu deyilganda de, olloh aytdi va rasuli aytdi deyilganda shu kifoya qilgan ammo keyingilarning davriga kelsa qol olloh va qola rasuluhu deyilsa olloh aytdi va rasuli aytdi deyilsa bu degani nima degani degan savol paydo bo'ldi ya'ni keyingi avlodlarning tushunchasi qur'on va sunnatga bo'lgan tushunchasi biroz sayozlashganligini ko'rsatadi undan keyingilar bundanda ko'ra sayozroq bo'lganligini anglatadi ya'ni sahoba ikromlarining qur'onga va sunnatga bo'lgan tushunchalari o'ta tom mukammal ekanligini anglatadi ana o'sha kitoblar biz hozirda aytayotgan yuzlab balki minglab jild yozilgan o'sha kitoblar nima u deyinsa bular ana o'sha ulamolarning o'z zamonida o'z davrida yetuk allomalarining qur'on va sunnatga bo'lgan tushunchalarini sharhidir demak ana o'sha muhaddiq ulamolarning javobi shu ikkitagina ilmni qur'on ilmi va sunnat ilmini bilgan sahobalarning ilmi mukammaldir degan javobni berishlari eng to'g'ridir chunki keyingilarning saviyalari tushib ketganligi sayozlashib ketganligi sababli to'g'ridan to'g'ri təğru, qur'oni karimdan va sunnati mutahharadan shu ma'nolarni o'zlari sahobalar tushunganchalik tarzda tushunib olishliklari amri mahol bo'lib qoldi mana shuning uchun zamonlar o'tishi bilan olloh va taolo o'z davrida ulamolarni yetishtirib chiqarib ana o'sha sahobalar davridagi tushunchani sahobalar davridagi saviyani o'zining zamoniga munosib tarzdagi saviyada qilib kitoblar talif etishni yo'lga qo'yishdi hazratimiz olloh rahmat qilsin ham mana shunday yo'lni tutdilar har bir ilmda har bir ilmda biz uchun yangilik kashf qildilar yangilik qaysi ma'noda qur'onu sunnatdan yiroq bo'lgan yangilik ma'nosida emas balki bizni aynan ana o'sha qur'on va sunnatga qaytardilar sahobalar tushunchasiga qaytardilar uni bizni o'zimiz tushunadigan tilda bizni saviyamiz ko'taradigan tarzda bizni shunga qaytardilar yangiligi mana shu jihatdan chunki bundan oldingi holatlarda bu narsani biz kuzatmadik bu narsalarga ko'zimiz tushmadi o'zimiz bir qancha madrasalarda o'qigan bo'lganimizda ham hattoki ana o'sha madrasalarda tushunmagan narsamizni hazratimizni og'izlaridan eshitib so'ngra uni qabul qildik tushundik shuning uchun siz azizlarga ham biz ham o'sha suv yo'qligida tayammum o'rnida zaruratan shu narsani o'zimiz tushungan va anglagan narsani sizlarga ham ulashish taqdim qilish niyatida bu suhbatimizni boshladik demakki mana bu suhbatimiz tasavvuf haqida bo'lganligi uchun bugungi birinchi suhbatimizda qisqaroq tarzda tasavvuf haqida tushuncha beramiz demak mana shu tushunchalardan bizga ma'lum bo'ladigan narsa keyingi davr ulamolari minglab jild kitob yozgan bo'lishmasin baribir sahobalarning ilmidan ularning ilmi kam ekanligi e, anglashib yetilingan chunki haqiqiy ilm qur'on va sunnatda joy olgandir qur'on sunnatni esa sahobalarchalik hech kim tushunib anglab yetmaydi ana bizning katta ulamolarimiz alloh barchalarini o'z rahmatiga olgan bo'lsin tiriklarini alloh o'zi muhofaza qilsin aynan mana shu ma'noni ular o'zlarini hayotlarida ifoda etishga urinadilar ya'niki qur'on va sunnatdagi tushunchalarni sahobalar tushunganchalik tarzda xalqqa yetkazib berishlikka urinishadi shu o'rinda yana bir misolni keltirib o'tishni lozim topdim avvalgi bir ulamolardan birlari nomlari esimga kelmayatibdi hozir bir ayol kishi kelib u kishidan fatvo so'ragan ekan shunda fatvo berishdan oldin senga qur'oni karimdan va sunnati mutoharadan javob topib fatvo beraymi yoki mazhab boshi imomlarini nomlarini aytib imom shofiy uh, imom molik shu kabilarni aytib shularni uh, fatvosidan fatvo beraymi deb ayolga javob berganda ayolni javobi uni mot qilgan ekan ayol kishi şey aytgan ekanki sening qur'oni va sunnatga bo'lgan tushunchangga men muhtoj emasman men bunga ishonmayman balki men o'sha şey imom molik yoki imom shofiyning qur'on va sunnatdagi bo'lgan fahmiga ishonaman o'shaning fatvosi bilan menga fatvo bergin degan ekan ya'ni bizning ham bu boradagi so'zimiz biz o'zimizcha o'zimizning fahmimiz o'zimizning tushunchamiz o'zimizning saviyamiz bilan qur'oni karim va sunnati mutoharadan nimanidir tushunishimiz mumkin ammo bu sahobalarning tushunchasidan yiroq tushuncha bo'ladi shuning uchun bizda ulamolarga ergashishlik aynan mana shu o'zining hayotida qur'on va sunnatni amalini ko'rsata olgan ulamolarga ergashishlikning fazilati mana shundadir biz qur'oni sunnatga ergashishni ulamolarga ergashishlikda deb bilamiz kimlardir chiqib sizlar qur'onga va sunnatga xilof yashayapsizlar to'g'ridan to'g'ri doğru, qur'onga sunnatga amal qilishimiz kerak degan davolari bilan chiqishi tabiiy sizlar abu hanifaga sizlar falonchi imomga ergashyapsizlar qur'on va sunnatga ergashmayapsizlar deb bizga tana toshlari ochishi tabiiy ammo bizni javobimiz o'sha ayolning javobiga o'xshashligi lozim bo'ladi to'g'ri biz imomi azamga va u kishini shogirdlariga ergashamiz nima uchun qur'oni sunnatdan chiqib ketishganligi uchun emas balki biz qur'oni sunnatdagi ularning fahmiga ishonganimiz uchun bizning fahmimizdan ko'ra ular yetukroq bir fahmga ega bo'lganligi uchun ular qur'on va sunnatni mana shunday uh, go'zal holatda tushunganliklariga biz ergashamiz bunda uh, hech g'ariblik holati yo'qdir biz shunda qur'on va sunnatdan uzoqlashgan uh, chetlashgan hisoblanmaymiz so'zimizga yana qaytadigan bo'lsak uh, sahobalar davridan keyin biroz vaqt uzoqlashgan paytda odamlardagi diniy tushuncha saviya qur'oni karim va sunnati mutaharaga bo'lgan tushunchalar sayozlashgan paytda har bir ilmda bunga alohida kitoblar yozishlik ehtiyoji sekin astalik bilan sezila boshladi va mana shunda tafsir ilmi hadis ilmi fiq ilmi kabi ilmlar sekin astalik bilan qur'oni karim va sunnati mutahhara ilmidan ajrab chiqa boshladi ajrab chiqa boshlaganligiki alohida ilm sifatida qad ko'tara boshladi mana shunda bularga teng ravishda tasavvuf ilmi ham ajrab chiqib u alohida qad ko'tarishni boshladi boshqa ilmlar kabi tasavvuf ilmi ham avvalda bo'lmagan ya'niki tasavvuf degan nom bilan nomlanmagan ammo tasavvufning o'zi ayni o'zi sahobalar hayotida bu mujassam bo'lgan chunki qur'on va sunnatdan tashqaridagi bo'lgan tasavvuf biz uchun bizga begona bo'lgan tasavvufdir zotan mana shu tasavvuf sayitlaridan junayd bag'dodiy rahmatullohi alayh aytadilariki bizning bu ilmimiz qur'oni karim va sunnati mutoharaga bog'liq bo'lgan ilmdir kimiki rasululloh sollallohu alayhi vasallamning asarlariga izlariga ergashmas ekan u bizga yaqinlashmasin deganlar ya'niki to'g'ridan to'g'ri bu bizning ilmimiz qur'on va sunnatning ayni o'zini tushunchasi ayni o'zidan olingan ilmdir degan e, so'zni ilgari surganlar tobeinlar davrida bu ilm tasavvuf deb nomlanmasa ham uays qaraniy hasanul basriy rahmatullohi alayhilarga o'xshash oh katta tobiinlar bu tasavvuf ilmiga asos solib ketishgan ulardan keyin taba tobiinlar davrida fuzayl ibn iyos ibrohim ibn adham kabi mashhur buyuk tasavvuf namoyandalari ko'zga ko'rinadi ular davrida ham bu ilm unday tasavvuf deb E, hali nomlanmagan hisoblanadi keyingi biroz ulardan keyingiroq davrda e, bu hijriy asrni ikkinchi asrini, asrini yarmidan o'tib e, kitoblarda endi tasavvuf ilmi va sufiylar degan iboralar e, sekin astalik bilan yozila boshlaydi mana shu paytga kelib e, xalq orasida musulmon jamiyati orasida tasavvuf va sufiylar kabi iboralar ancha rivoj topib avj olgan payti bo'ladi buni mazhab mazhabboshilaridan imom molik va imom shofaiy rahmatulloh alayhi so'zlaridan bilsak bo'ladi imom molik rahmatullohu alayh aytadilariki kim fiqni o'rgansayu tasavvufni o'rganmasa batahqiq fosiq bo'libdi kim tasavvufni o'rgansayu fiqqni o'rganmasa batahqiq zindiq bo'libdi kim ikkisini jamlasa ba tahqiq haqiqatga erishibdi deganlar buni ma'nosini qisqaroq sharhlaydigan bo'lsak birinchi iborada kim fiqhni fiqni yu tasavvufni o'qimasa tahqiq fosiq bo'libdi degan gap qur'oni karim va sunnati mutahharani tushunchasi bu fiqh deyiladi ammo uni hayotga tatbiq qilish esa uni tasavvuf deyiladi demak u qur'ondan va sunnatdan nimanidir tushunsa va amal qilmasa u fosiq bo'ladi deb imom molik rahmatullohu alayh aytvaia ikkinchi jumlada kim tasavufni o'rgansayu fiqhni o'rganmasa bataqiq zindiq bo'libdi bunisida ana o'sha qur'ondagi narsani man amal qilaman sunnatga amal qilaman degan davo bilan nimagadir amal qilsa va o'shani tasavvuf deb nomlasa aslida yani ki, bais, u fihni o'rganmadi ya'niki shar'iy ahkomlarni shariat bilimlarini bilmadi va mana shu bilmaganligi bois noto'g'ri narsaga ergashib ketdi u aqidasi buziladi uning amallari buzuq bo'ladi va natijada qabul bo'lmaydi shariat bilimlarini bilmaganligi bois noto'g'ri yo'lni o'ziga to'g'ri yo'l deb mahkam ushlab oladi mana shuning uchun ham uni zindiq deb nomladilar imom molik rahmatullohialayh oxirgi uchinchi jumlada kim ikkisini jamlasa bataqiq haqiqatga erishibdi de dedilar ikkisi ya'ni ham tasavvufni ham fiqni jamlasa ya'niki o'zi amal qilayotgan tasavvufga qur'on va sunnatdan borligiga ishongan dalillarini bilgan holatda amal qilsa ana u haqiqatga erishibdi dedilar imom shofiy rahmatulloh alayhi esa sufiylar haqida shunday dedilar sufiylarga shogird bo'lib ikki so'zdan boshqa foyda topmadim bu vaqt qilich kabidir agar sen uni kesmasang u seni kesadir so'zlari va nafsingga ogoh bo'l agar uni haq ila mashg'ul qilmasang seni botil ila mashg'ul qilib qo'yadi degan so'zlaridir deganlar bu so'zga yuzaki e'tibor beradigan bo'lsak sufiylarda shu ikkita narsadan foyda yo'q ekan degan ma'no kelib chiqishi tabiiy lekin sinchkovlik bilan juda qattiq diqqat bilan e'tibor bilan bunga nazar soladigan bo'lsak boshqa ma'no kelib chiqadi imom shofiy rahmatulloh alay bunga tasavvuf ulamolarining aksariyatlari shunday e, shahodatlarni berishgan mazhab boshi imomlar alohida shayx tutishlikka muhtoj emaslar deb chunki ular o'zlari o'sha e, ilm izlanish va unga amal qilish jarayonida o'zlari shayx bo'lib yetishib qolishganligini aytishgan shuning uchun mazhab boshi imomlar ustoz qidirishlikka hech ehtiyojlari yo'qdir deb kitoblarida ta'kidlab o'tishgan ana shu ma'lumotlarni va yana boshqa ma'lumotlarni o'zlashtirgan holatda biz shunga sinchkovlik bilan nazar soladigan bo'lsak imom shofiy rahmatullohi alay hamma ilmlarni o'zlarida o'zlashtirib bo'lganlaridan keyin sufiylarni o'sha o'zlarini davrlarida alohida bir ilm sifatida rivojlanayotganligiga ulardan ham o'zimda yo'q narsalarni olib qo'shay deb ularni haq toifa deb bilganlaridan borib shogird tushganlar va ulardagi ilmlarni o'qib o'zlashtirib o'zlarida deyarli hammasini o'zlashtirib bo'lib deyarli hammasiga amal qilib qo'yganliklariga guvoh bo'lganlar faqat mana shu ikkitasi qolgan ekan xolos vaqt qilish kabidir agar sen uni kesmasang u seni kesadir degan so'zi ya'niki o'sha vaqtdan unumli foydalanib qolishlikni bu vaqtda o'zimizni oxiratimizni obod qiladigan ishlarda foydalanib qolmasak u bizga zararimizga ishlashligini ma'nosini majoziy tarzda ifoda etganligini shuni aytdilar va ikkinchisi nafsingga ogoh bo'l ehtiyot bo'l agar uni haq bilan mashg'ul qilib qo'ymasang u seni botil bilan mashg'ul qilib qo'yadi degan gaplaridir demak u kishi o'zlarini hayotlariga nazar solib mana shu ikkita narsani hali yaxshi o'zlashtirmaganliklarini anglab yetdilar va o'sha yerda shu narsani e'tirof qildilar Sufilarga shogird tushib shu ikkita narsani o'zimga foyda topdi deganlarning ma'nosi mana shudir shuning uchun mazhab mazhabboshi imomlarni ho bu imom abu hanifa rahmatullohi alayh ho imom molik rahmatulloh alayhi ho imom shofiy yoki imom ahmad ibn hambal rahmatullohu alayhilar bo'lsin ularga e, mashoyihlarimizning so'zlari mana shu endi mashab boshimiz imom abu hanifa rahmatulloh alayhidan nimaga tasavvuf haqida yoki sufilar haqida e, rivoyatlar kelmagan desak unga avvalgi o'sha javobimiz e, bu ikki imomdan imom abu hanifa rahmatullohlyning zamonlari biroz ilgariroq bo'lganligi uchun ehtimol u kishining zamonlarida davrlarida tasavvuf va sufiy degan so'zlar hali unchalik rivoj topmagan avj etmagan payti bo'lganligi ehtimoldir ammo bu degani u kishi o'zi sufiy bo'lmaganlar u kishi o'zlari tasavvufda mutasavuf bo'lmaganlar degan ma'noni paydo qilmaydi balki o'zlari shunga amal qilganliklari o'sha qur'on qur'oni karim tushunchasi va sunnati mutahora tushunchasiga to'liq ravishda amal qilganliklarini tarixda kitoblarda keladi xossatan tasavvuf allomalaridan shayx abdulvahob sharoniy rahmatulloh alayh imom abu hanifa rahmatullohu alayhi haqlarida ko'p iliq so'zlarni aytadi u kishi o'zlarini ustozlaridan imom abu hanifa rahmatulloh alayhning kashf ahlidan bo'lganliklarini bir qancha qissalar bilan keltiradi tasavvuf so'zini tarifiga keladigan bo'lsak bu borada ulamolarning so'zlari nihoyatda ko'p shayx abdul qodir isa rahmatulloh alayh haqoya ani tasovvuf tasavvuf, tasavvuf haqidagi haqiqatlar nomli kitobida bu borada ikki mingga yaqin tariflar bor ekanligini zikr qilib o'tganlar biz esa eng qisqa va eng shomil eng komil bo'lgan ta'riflardan ba'zilari bilan kifoyalanamiz shayx ahmad ibn ajiba rahmatulloh alay tasavvuf bu malikul mulukning huzuriga qanday sayr qilinishi o'rganiladigan botinni turli pastkash illatlardan musaffo etiladigan uni turli fazilatlar ila ziynatlanadigan ilmdir uning avvali ilmdir o'rtasi amaldir va oxiri mavhibadir degan shayxul islom qozi zakariyo ansoriy rahmatullohu alayh tasavvuf abadiy saodatga erishish uchun nafslarni tazkiya qilish axloqlarni musaffolash va zohiru botinni obod qilish ilmidir degan shuning uchun ham hujjatul islom abu hamid g'azzoliy rahmatullohu alayh sufiylar yo'liga kirish farzi ayndir zotan ambiyo alayhimussalomlardan boshqa hech kim ayblardan xoli emasdir degan bu tasavvuf ilmining buyuk namoyondalari aytgan so'zlar bo'lsa ayni shu haqda hanafiy fiqhida shuhrat qozongan fuqaholarimiz ham bundan kam so'zlarni aytishmagan mashhur faqiy katta alloma ibn obidin rahmatulloh alay o'zining roddil muxtorga yozgan hoshiyasida albatta ixlos ujub hasad va riyo ilmi farzi ayndir degan shuningdek maroqil falah kitobi muallifi alloma shurimbiloli rahmatullohu alay zohiriy tahorat faqatgina botiniy tahorat ila naf beradi hamda g'illi g'ash hiyqt va hasaddan poklanib ixlos qilish bilan ham foydasi ko'payadi ya'na qalbni ollohdan boshqa barcha narsalardan poklash ila naf tegadi deydi shuningdek hadiyatul a'loiya nomli kitobi muallifi yuqoridagi ismi zikr qilingan alloma ibn obiddin rahmatulloh alayhining o'g'illari muhammad aloiddin Hanafi Dimashqi ham quyidagilarni aytadi hasad musulmonlarni haqorat qilish ularga yomonlikni iroda qilish ujub riyo va nifoq kabi qalb amallaridan bo'lgan iflosliklarning barchasi harom ekaniga shar'iy matnlar hamda ijmo oshkor bo'lgandir balki quloq ko'z va qalb bularning barchasi ixtiyorning taxtiga daxil bo'ladigan narsalardan mas'uldir deydi demak azizlar mana nafaqat tasavvuf ulamolari balki bizning Hanafi mazhabidagi fuqoholarimiz ham ayni o'sha tasavvuf shug'ullanadigan vazifalarni ya'niki qalbni poklash axloqni sayqallash kabi ishlarni amallarni farzi ayn deb bilishyapti demak tasavvuf qalbiy tarafga o'ta ahamiyat qilgandir shuningdek moliy va badaniy ibodatlarga ham ahamiyat berib musulmon shaxsni xulqiy iymoniy komil maqomatlarning eng oliysiga erishishi uchun ilmiy amaliy haqiqiy yo'lni tariqatni osonlashtirib chizib beradigan ilmdir u bunda zikr halqalariyu virtlarni qiroat qilishni o'ziga cheklanib qolmagandir balki tasavvuf ishonchli shomilu komil ilmiy amaliy manhaj bo'lib u oddiy bir insonni namunaviy komil bir musulmon shaxsga aylanishini amalga oshira oladi bu amalda sufiylarning ishlari natija berib amalga oshishidagi asosiy sabab ularning saidul xalq va habibul haq bo'lgan saidimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga o'ta shiddat ila ergashishlaridadir zotan sufiy qalbi ollohga sof bo'lgan uning olloh bilan bo'lgan muomalasi ham sof bo'lgan hamda ta alloh taolo tomonidan unga bo'lgan karomati ham sof bo'lgan kishidir demak azizlarimiz mana tasavvuf haqida biroz qisqacharoq ma'lumotlarga ega bo'lishga uringan bo'ldik endi inshaalloh keyingi suhbatlarimizda hazratimizning ruhiy tarbiyalaridagi kelgan har bir so'zga bo'lgan sharhlarini va uni tushunchalarini mana shunday shaklda o'tib boramiz inshaalloh assalomu alaykum va rahmatulloh